assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman Demakki, aziz do'stlar bugun sizlarga super bomba loyiha haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman e, sayt ochilganiga shu bugun hozirgina ochildi va ushbu saytimiz uz taksi adminlari tomonidan yaratilgan sayt to'g'risi boshqa so'zlar ayt olmayman to'g'ri judayam ko'p so'zlar quyilib kelyapti lekin ki, ozum, va, şu ki, men sizga hozir ishonch bilan aynan mana shu saytni tavsiya etaman va hozir saytga o'zim sarmoya kirgizaman ko'z oldingizda va shu jumladan shuni aytib o'tishim kerakki men sayt admini bilan kelishuvim bor oxirgi oxirgikki kunlikda investiya kirgizgan investorlar foyda bilan chiqishi shart degan kelishuvni bitim qilib tuzib olganmiz ya'ni uz taksi adminlaridan valdan ish shaoyat olib boraman ularda hech qanaqa g'irom bo'lmagan shu vaqtgacha xudoga shuku ko'z tegmsin bundan keyin ham bo'lmaydi ya'ni ushbu videorolikni ko'rdingizmi haqiatdan investiya kirgizish xohishingiz bolsa investiya kirgizing endi sizda savol tug'ilishi mumkin deylik men ishda edim to'rt <laughs> kundan keyin ko'rdim videoni to'rtinchi kuni pul solmoqchiman desangiz ham bemalol ishonch bilan pul solishingiz mumkin bu bu yerda sayt qancha ravnoq topib gullab ketaversa shuncha nima desam bo'ladi ish faoliyati uzoqlashib ketaveradi chunki aynan bu adminlar tomonidan yaratilgan saytlar saytda chiqadigan banner gif reklamar orqali kelgan foydani oladiyu odamlardan olgan pulni qaytib o'zlariga tarqatadigan desam ham mubolag'a bo'lmaydi endi esa sayt haqida ma'lumot berishni boshladim aziz do'stlar qani ketdik birgalikda invest kirgizamiz men o'zim shaxsan payerimda qancha pulim bo'lsa hamasini investsiya qili kirgizmoqchiman shu saytga sababi ishonaman sizlardan ham ozroq ishonch talab qilib qolaman xolos biz esa boshladik aziz do'stlar <laughs> saytimizning nomi avtosalon nuqta uz sayti bo'lib sayt juda ham ajoyib dizaynda yaratilgan bu yerda sof o'zbek tilidagi saytni ko'rishingiz mumkin saytdagi mavjud mashinalar mana ko'rib turganingizdek o'zbekiston uzmotors orqali ishlab chiqarilayotgan mashinalar ko'rib turganingizdek bu yerda yozilgan sof o'zbek tilida o'tganingiz uchun o'n rubl bonus tariqasi taqdim etiladi ya'ni siz ro'yxatdan o'tdingizmi sizga o'n rubl bonus beriladi e, va hech qanaqa pul solmasdan turib pul chiqarish imkoniyati иli keyin kunlik bonuslar e, bizda kash pointlar yo'q haqiqatdan kash point yo'q va har bir chaqirgan odamingiz uchun bir rubldan taqdim etadi va reферальный sistemasi o'n foiz deylik sizning referalingiz ming rubl soladigan bo'lsa sizga yuz rubl taqdim etadi bizda investorlar uchun komissiyalar yo'q avtт to'lov jarayoni mavjud hmm. bitta narsaga e'tiborli bo'ling aziz do'stlar ushbu saytdan xabar topdingizmi zudlik bilan do'stlaringizni xabardor qiling nimaga chunki har bir tashrif buyurgan odam uchun sizga 1 rubldan taqdim etadi deylik yuzta odam chaqirib qo'ydingiz shunaqasi bo'ladi rostda o'zingiz bilmagan holda ko'p odam kirib qo'yadi qiziqib qı. yuzta odam chaqirdingiz va yuzta odam kirgani uchun sizga bonus tariqasida yuz rubl beriladi va o'sha odamlar qachonlardir saytga pul soladigan bo'lsa undan ham o'n foiz taqdim etiladi bu albatta juda zo'r degani endi esa aziz do'stlar sayt mana ko'rib turganingizdek hisobimizni birinchi to'ldirganimiz uchun bir yarim ming rubl dan ko'proq to'ldirganingiz uchun Malibu 2 mashinasini bonus tariqasida taqdim etadi saytdan ro'yxatdan o'tish jarayoni qanday saytdn ro'yxatan o'tish uchun ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz juda ham quvonib ketyapman aynan mana shu saytni video videorolikib tayyorlash imkoniyati menga berilganligi uchun bu yerda sizning ismingiz degan bu yerga o'z nikingizni yozasiz deylik men susi bobo deb qo'yaman imailga esa har doimgidek o'z mail nuqta yozasiz parol takror takror teriladi va albatta mana bu yerga галочка qo'yishingiz kerak Payer hamyonni kirgizishni işte unutmang o'z Payer kashelogingizni kirgizing hech qanaqa xatolarsiz pul chiqarishingizda bo'ladi agarda xato kirgizsangiz kapchani terishingiz kerak bu yerda uch yuz yetmish to'qqiz ikkiyuz ltmishuch raqamlarni yozib ro'yxatdan olsh tugmasini bosasiz men ro'yxatdan o'tib bolganman men esa sizlar bilan birgalikda profilimga tashrif buyuraman demak aziz do'stlar ko'rib turganingizdek o'z profilimga tashrif buyurdim mening id kodim ikkinchi ya'ni saytdan boxabar bo'lganligimdan juda ham xursandman boshida aytib o'tib ketganimdek va mana ko'rib turganingizdek saytda bonus tariqasida berilgan 10 rubl va chiqarish hisobimda ham 10 rubl 10 kopek mavjud bu endi albatta pul chiqarib ko'rsataman deb men adminlarga o'zim shunaqa taklif bilan chiqdim Ularning hamyonlariga men 10 rubl tashlab berdim mening chiqarish hisobimga 10 rubl solib qo'yishdi endi do'stlar bu yerda loyiha haqida bo'limi bor parolni almashtirish mening profilim yuqoridagi hamma hammasi o'zbek tilida mana sizning referallaringiz bo'limidan referalni havola ya'ni referalni linkni koraь qilib olib do'stlaringizga tarqatish orqali ham yaxshi daromad topasiz mana avtosalon misol uchun avtosalonda turli xil mashinalar bor misol uchun mana mayubi ikki tint qancha ishlashi narxi misol uchun hamma hammasi haqida ma'lumot berilgan endi esa aziz do'stlar saytga birinchi navbatda pul solamiz mana bu yerda ha pul solmasdan turib chiqarishni ko'rsatib beray mana pul chiqarish jarayonida e'tibor bilan kuzatishingiz mumkin yuqoriga payr raqamingizni yozasiz mana oz pay, payr raqamimni kirgizyapman o'n rubl o'n kopek mavjud hozirda chiqarish tugmasini bosdim mana elektron hamyoningizga mablag' yuborildi degan galichka chiqdi mana sof o'zbek tilida sayt takroran aytaman sof o'zbek tilida yaratilgan sizga hech qanaqa qiyinchiliklar muammolar yuzaga kelmaydi endi esa paa tashrif buyuramiz ulardan kelib tushgan pul chekini ko'rsataman va sizlar bilan birgalikda saytga investitsiya ham kirgizamiz demak история bo'limiga o'tamiz va mana ko'rib turganingizdek o'n rubl o'n kopeyka albatta komissiya uchun uchun avtosalon nuqta uz saytidan to'lov puli bizning proyektni tanlaganingiz uchun katta rahmat deb даже o'zbek tilida sof o'zbek tilida yozilgan bu albatta ajoyib endi aziz do'stlar bu yerda pul solish bo'limiga o'tamiz mana diqqatni e'tibor bering mana pul solish bo'limiga o'tamiz va fre kassa va payer bor fre kassa kivi koshelok orqali poполнеnya qilishingiz uchun ko'plar tushunmasligi mumkin mana shu fre kassa deyiladi frekassada o'sha kiwi kashelok orqali пополнение qilasiz men payer orqali pul solishni o'zimga afzal bilyapman chunki e, bunaqa saytlarni deyarli hammasida payer juda ham qulay men hozir bir ming sakkiz yuz rubl solmoqchiman bu so'mda bir yuz sakson ming so'mni tashkil etar ekan bir ming sakkiz yuz rubl miqdorida hisobni to'ldirish tugmasini bosdim va ko'rib turganingizdek davom etish 1 rubl 100 so'm deb yozib chiqyapti mana ko'rib turganingizdek payerga o'tib ketyapmiz bu yerdan payer rublni tanladim va ben mana mendan komissiyasi bilan 17 kopek olar ekan albatta bu yerda komissiya bo'ladi chunki piyerni o'zini ichki komissiyasi bu saytning hech qanaqa komissiyasi emas shu joyga pauza berib tursam bo'ladi vaqt ketib qolyapti parollar hammasi terilgan Tak. 58 22 7 ikki далее ko'rib turganingizdek aziz do'stlar qayerga kirish jarayoni ketmoqda kompyuterda ham bir nima загрузка a o'shanga internetim ha ishlayapti endi har qalay uz o'zingizni ham xabaringiz bor mana aziz do'stlar payr orqali пополненияmz amalga oshirildi принять akkaunt bo'limiga o'tamiz ya'ni hozir o'z akkauntimizga tashrif buyuramiz xo'sh ko'rib turganingizdek mana bu yerda yig'ish bo'limiga o'tib e'tibor beradigan bo'lsak bizga bitta malyubu mana eto berishingiz mumkin malyubu keltirilgan o'ttiz uch o'ttiz uch tit şey, e, tit endi bu o'sha nima desam bo'ladi saytni o'zini valyutasi desak ham mubolag'a bo'lmaydi o'ttiz uch tit ishlab turibdi menda hozir qancha pul bor bu yerda e, bonus tariqasida ikki barobar ko'proq berdi menda hozir uch yuz oltmish bir ming so'm pul bor ekan endi esa mana bu yerda avtosalon bo'limiga o'tamiz avtosalon bo'limiga o'tib так malibudan sotib olamiz sotib olish ikkita bo'ldi uchta bo'ldi mana mana buni oldik to'rtta bo'ldi mana bizda endi to'rtta moalibu mavjud bu yerda oltmish bir ming so'm pul qoldi bu yerda mana bu yigirma besh ming so'm ekan treker olamiz bitta olamiz o'ttiz olti ming qoldi yana bitta olamiz trekker o'n bir ming qoldi endi esa mana undan ikki marta olamiz lacettidan qani realьный hayotda ham shunaqa arzon bo'lsa mana ko'rib turganingizdek aziz do'stlar barcha balansimizdagi miqdorga mashinalarni sotib oldik pul chiqargan bo'limda mana ko'rib turganinizdek usibob bir rubl chiqardi va bir ming sakkiz yuz rubl пополениyя qildi oxirgi investorlarni yettitai ko'rsatadi ikkinchi bo'lib bir ming sakki yuz rubl men o'zim пополнение qilganman avtomashinai sotib oldingiz mana bu yerda ko'rib turganingizdek yig'ish bo'limiga o'tib e'tibor beradigan bo'lsak endi bu yerda bizda mavjud mashinalarni hammasi o'z ish faoliyatini olib bormoqda spark olganim yo'q lekin lacetti bor traker bor nexia uch ham olganman demak aziz do'stlar ushbu saytni barcha barchaga tavsiya etaman mana bu yerda misol uchun kunlik bonuslar mavjud mana bu yerda bonus olasiz mana bu yerda e, belgilangan yani, reklama stiga bir marta bosasiz va bonus olish tugmasini bosish orqali mana o'ttiz so'm bonus tariqasia taqdim etildi e, omadli karobka o'yin bor bu yerda o'yinni boshlashni bosasiz avtosalon nuqta uz saytidagi de mavjud o'yinlar internet juda dabdal ishlayapti işte Ha, balansingizda mablag' yetarli emas 500 so'm o'yin o'ynash 500 so'm turadi o'yinni g'alaba pulini 10 so'mdan 200 so'mgacha bo'lishi mumkin ha aylana aylana chiqadi-da, o'sha sizga qanaqadir yutuq chiqadi poyga bo'limi bor poyga bo'limida mashinalarga pul tikasiz deylik misol uchun bu yerda Malibu avtomobil yig'ish taxminan bilib pul tikishingiz kerak ha qaysi bir yutishini bilishingiz kerak Belgilaysiz-da, o'ynash tugmasini bosasiz va yutgandan keyin sizga 33% pul qo'shib beradi deylik 100 rubl e, 100 so'm tikadigan bo'lsangiz 133 so'm bo'lib orqaga qaytadi xullas qilamiz do'stlar loyiha bomba barcha barchaga ushbu loyihani o'z ish faoliyatini boshlashni tavsiya etaman agar sizda sarmoya yo'q bo'lsa ham bemalol saytdan ro'yxatdan o'tib o'sha 10 rubl bonusni o'ziga mashinani olib sekin asta pullarni yig'ib borish imkoniyatiga egasiz barcha barchaga omad tilagan holatda ushbu videorolikni yakunlayman aziz do'stlar sizlar hali milliarder bo'lib ketasizlar xayr